aslında kutilmagan mehmon. Mana oldimga kelganda bir 15 yoshimda kichkina qizida bir ashulama aytgan. Rosa yig'laganman lekin esimda. Lekin o'shandan beri mana chiroyli kunlarimiz bo'ldi. 200lamachilar 3-shaxsdagi insonlar tomonidan ozgina noto'g'ri informatsiyalar bilan sizni dilingizga ortib qo'ydim. Lekin bugun xalq oldida sizni xafa qilganim uchun kechirim so'ramoqchiman. Men faqat bo'ladigan deydi-ku, lekin ustozimning bitta gaplarini hech qachon esdan chiqarmayman. Eshikdan haydasam, teshikdan kelgin, sen meni jigarim deysan dedilar. Bunaqa qalbi pok insonga qarshi chalmasanglar bo'lmaydi azizlar. Rahmat. Endi mayli, bu dunyoda ham iltimos, yolvoraman yagona, ozod yurtning farzandi, ozodaga tegmanglar.